Bugun man bo'ri bo'laman. Sen esa quyon. Hay! Ibi? Nima edi bu? Voy jonim! Voy, tavba qildim, nima bu? Voy ilon. Aya? Nima qilyapsiz bu yoqda? O'g'lim, hali vaqtli uxlashga. Yur, choy ichamiz. Kelin, siz o'zingiz uxlavering. Yur. Shunaqa gaplar deng, aya. Bobur aka, uyqum kelyotidi, uxlayveraymi? Yo, to'xta, uxlamasdan tur, hozir kiraman. Bolam, o'tiribmiz-ku, suhbatlashib mazza qilaylik. Bir tayinli gap ham bo'lmayapti-da, uxlaganim ma'qul, ayajon, kiray. Yo'q, nima qilasan? Uxlaversin u. Choy ichib o'tiribmiz, o'g'lim. 5 minutga kirib chiq. E'tibor qilma. Uxlasa uxlaversin. Ikkalamiz suhbatlashib o'tiramiz. Bozorda kurs qancha? Sabzi qancha? Bo'pti, bo'pti, asabiylashma. Yangi yilda nima qilamiz? Dengizda suzamiz, delfin ustiga chiqasan. Bolam, qayoqqa? Asal oyiga, oyi, bu yoqda bo'lmayapti-yu. Oy, Tinchlikmi, oyi? Asal oyiga borganingda oying qanday desalar, kasal oyim degan. Bo'pti, bormaymiz. Voy, bola, yur choy ichamiz. Ketdik. Kelinizchi? Damini olsin. Boboni, qarasanga sovg'a olib keldim. Bavi parashoga. Endi qiynalmaysan. Bu kiyimlarni top-toza yuvadi. Bironta ham dog' qoldirmaydi. Oq kiyimlarni oppoq qilib yuvadi. Allergiya ham chaqirmaydi. 100% Germaniya xomashyosidan tayyorlangan. Yur, kiyimlarni keyin yuvasan, xonaga boraylik. O'g'lim, yomon tush ko'rdim. Senga aytib beray, bolam. Man tushda eshitib kelay. Borasizmi? Man nima qilay boshqa? Boboni, ayam uxladi. Tushi ham rosa uzun ekan. Bobonim, ey. Bobur aka, ana kun ko'zi. Pishak kirgandir-da. To'xtangda man bir ko'rayda. Yemeyman o'g'lim. Manaqa so'loqman. Man nima? Mana o'g'liz, xohlasangiz tushingizni ayting, xohlasangiz choy iching, xohlasangiz boshingizga yassiq qila oling. Amin, man ketdim. Poponim, to'xta. Ketsa ketar. O'g'il bermoq, jon bermoqda, bolam. Na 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 ni, sevaman sani, na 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 ni. Popona, To'y aka. Sinbad multfilmini ko'rgansan a? Shunda birinchi dadasi o'ladimi, onasimi? Dadasi. Onasi, Yo'q, dadasi. Onasi, Dadasi. Onasi. Lama Layli, Layli yorim, mani yorim, mani mani yorim. Turli qo'llaringga детский понятка lar. Nima uni qildingiz? Formangni alishtir bilan g'alati yuranging. Ее глаза кари, без комментариев. Изгибы, как у Феррари. Держу паре, она из Италии. Mana machakoda mojito fresh ichaman. Mana uni ichmaysanmi? Qonimni. Siz meni sevmaysiz, erkalamaysiz ham. Poponim, onam meni shunaqangi chiroyli tuqqan, rohatini esa sen ko'ryapsan. Mazami? Tushunmadim, poponim. Kim bu yigit? Xiyonatmi, ha? To'y aka, mani uydagilarni kishiga yerga bermoqchilar. Man seni tomchilardan qizg'onardim. Sanga esa yomg'irda yurish yoqarkan. Bo'riga o'xshab uvillamay o'l. Kim bu so'ta qo'zi? Bilib qo'ygin, poponcham. To'yingda shunaqangi kerilib o'ynayman. Dugonalaring kim bu yigit deb so'rashsa, ushalmagan armonim deysan. Uvillama. Ben ko'ryapsanmi? Mana uraman seni. Kuchim yetadi, lekin o'zbekni o'zbek urmaydi. Блядь. Chotim yirtilyapti, chotim yirtilyapti. Bor baraka. Yo, bermayman. Ber, bor bermayman. Ya, astag'firulloh. Sharing qursin. Assalomu alaykum. Nima qilyapti u? O'g'lim, kinolarni ko'radi-ku, bosh qahramonlarni obraziga tushib oladi-da. Bugun kimga tushib olding endi? Kimsan endi? Jumon. Sasyonani qutqargani ketyapman. Jumon bo'lgan. Tosh mana qiladi. Yo'q, shahzoda, shahzoda. Yo'q, onangni abayasini kiygansan bor, onang ko'rmasa o'ldiradi, bo'riqor. Esingdami, menga hech kimni chinakamiga sevmagansan deganding. Men rostdan Jimsang tirik ekanmi? hech narsa bilmayman. Qachon tirildi? A kino-ku bu, ishonaverasan ey. Yo'q, onang nima bu, mana kirdi o'sha obrazga. Qanday kiradi bu birdan obrazga, ey? Men Jon Sayman, xotiramni yo'qotganman. Sizlar kimsizlar? Ki bu qaysi kinoni ko'rdi endi bu? Ombak. Nima bak? Ombak. Ombak, bolam, tush endi pastga, tush. Film qayerda? Topib beraman, ombakim, tush bolajonim, iltimos. Hech bo'lmasa suyagini topib beringlar. Hanisini ham topib beraman, ombak, tush bolam, sharmanda qilma bolam, endi ombak. Ombaklik qilma endi. O o o o. O o o o. Qayerdan ovoz kelyapti? O o o o. O o o o. Ey, tavba qildim, musurba ketdi ichidami? Joduga nur kerak, Nur topib beringlar. Sharmanda qilib. Joduni ko'rdingmi? Nur. O o o o. Men baxtiqaro Robinzon Kruzoni taqdir kimsasiz bir orolga Voy, bolam qani? Ya o'l sharmanda. Bu orolga ketdi, mani Robinzonni ko'rib orolga ketdi bolang. Ay, boring orqasidan qayerdan topamiz? E, xavotir olma. Sim kartam Mobius-ku, Marza 70 tarifi. Kit Security degan xizmati bor. Shunday bolangni qayerda yurganini shunday ko'rsa bo'ladi. Undan tashqari 150 gigabayt internet bergan. Telegram, Instagram, WhatsApp hamma messenjerlarga kirish mutlaqo tekin. Telefonda gaplashishdan VIP. Hozir topaman. Qarang, qarang, qarang. Bu ona nimaga o'rmon ketibdi bu jinni. Voy. Men Robinzon Kruzo. Odamlarni ko'rmaganimga 50 yil bo'libdi. Menga qara. Nima qilib bo'lsa ham Titanikni ko'rsatma bunga. Tushundingmi? Nimaga? O'zini cho'ktirib o'ldiradi bu jinning. Titanik. Yo, Titanikni ko'rsatolmayman bolam. To'g'ri tushun. To'g'ri tushun. Sen bizga keraksan. Titanikni ko'rsatolmayman bolam. Bitta ko'ray. Yo, uni ko'rsatolmayman bolam, o'zingni qo'lga ol. Yo, Titanik dema, Titanik dema.